Bir odamning uch orzusi bor ekan. U katta maoshli ishni, go'zal turmush o'rtog'i bo'lishini va olamga mashhur bo'lib tanilishni xohlar ekan. Kunlarning birida o'sha odam taniqli firmaga ishga kirish uchun otlanibdi. Yo'lda ketayotganida uning oldida bir qariya yiqilib tushibdi. Agar unga qo'l cho'zsam, qabulga kech qolaman. Bu bir pianista bo'lsa kerak deb xayolidan o'tkazibdi odam va qariyaga yordam bermabdi. Ammo u baribir ishga qabul qilinmabdi. Suhbatdan o'ta olmabdi. Kunlarning yana birida ko'chada sayr qilib yursa, ko'cha artistlari ajoyib tomosha ko'rsatayotgan ekanlar. U maza qilib tomoshani ko'ribdi. Atrofdagi odamlar artistlarni olqishlashibdi. U bo'lsa, yo'lida davom eta boshlabdi. Shunda uning yoniga kampir qiyofasidagi aktrisa yugurib kelib tomosha haqidagi fikrini so'rabdi. Haligi odam kampirdan jirkanib, unga indamasdan ketib qolibdi. Bir kuni, yomg'irli kunda odamning ko'zi uning uyi oldidagi o'rindiqda yig'lab o'tirgan bir ayolga tushibdi. Ayol undan yordam so'rab, bir kechaga boshpana so'rabdi. Lekin odamni ayolga yordam bergisi kelmabdi va shoshilib issiqqina uyga kirib ketibdi. Yillar o'tib, o'sha odam bir umr ro'shnolik ko'rmay olamdan o'tibdi va u dunyoga borganida farishtaga hayotini nolib so'zlab beribdi. "Esingdami?" debdi farishta. "Yiqilib tushgan bir qariya senga qo'lini cho'zgandi. O'sha qariya sen ishga joylashmoqchi bo'lgan firma boshlig'i edi. Aktrisa kampirni eslaysanmi? U aslida go'zal, yosh ayol edi. Seni bir ko'rishdayoq yoqtirib qolgandi. Va nihoyat eshiging yonida sendan boshpana so'ragan ayol yondigina-mi? O'sha ayol mashhur adiba edi. U o'sha kuni nihoyatda hasratlashmoqqa muhtoj edi. Sen unga yordam berganingda, shubhasiz sen haqingda olamga doston yozardi. Afsuski, sen hech kimga yordam bermading. Agar hammalarga yordam qo'lini cho'zganingda, seni hamma orzularing amalga oshgan bo'lar edi. Sen boy peshqadam odam bo'larding. Seni go'zal ayoling, ajoyib oilang bo'lardi. Sen mashhur inson bo'larding. Xulosa esa doim esingizda bo'lsin. Baxtni, omadni ko'rinishi yashirin bo'ladi. zamonaviy.com